Assalamu alaykum muhtaram televizor ko'ruvchilar. Ko'rib atqaninglar Erkin Osiyo radiosi Tor televiziyasining haftalik xabarlar programmasi. Mazkur programmamizda mush bir hafta jarayonida radiomizda Uyg'urlarga doir berilgan bir qism muhim xabarlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Men Erkin. Men Gulchehra. Yaqinqi yillardan buyon Qashqardagi Tuman daryosining og'ir darajada bulg'anishga va suv manbasining azayib ketishida qismatga duch kelayotganligi ma'lum bo'lmoqda. Yerlik Uyg'urlarning inkosiga qaraganda navbatda Tuman daryosining suvi yildan yilga azayib kishilarda andish paydo qilmoqda ekan. Uning ustiga Xitoy hukumatining Qashqar shahrini kengaytib qurish va bu yerda Shinjin taraqqiyot rayonini barpo qilish plani Tuman daryosining aslida azayib ketayotgan suviga texmi zo'r besim deb kelgan. Bo'libmi sanoat ko'lamining tez suratda eshishi, zavodlardan chiqqan bulg'imi sularning daryoga qo'yib berilishi, sirtdan kelgan axmonoposning ko'payishi hamda daryo bo'yiga yangi o'ltiraq binolarning selinishi Qashqar bo'stonligidagi ana daryoning muhitini og'ir darajada bulg'agan. 12 may günü tushdan keyin Şinjan Tibbiy Universitetining 60 nafarga yaqin Uyg'ur o'quvchisi mazkur maktabning kiyinishga qo'ygan yo'lsiz cheklimlariga norozilik bildirib namoyish qilgan. Uyg'ur o'quvchilarning namoyishi maktab mudiri Xalmurat G'opur qatorliqlarning o'quvchilarning oldin to'sib xizmat ishlashi va maktab amonlik xodimlarining besim bilan to'xtatilgan. Egallashimizcha yaqinda Şinjan Tibbiy Universiteti maxsus belgilama chiqarib, o'quvchilarning diniy tus olgan yoki diniy simvollik belgisi bor kiyim-kechaklarni kiyishi hamda zinnat buyumlarini taqishini cheklagan. Bu belgilamaga rioya qilmagan o'quvchilarning maktab darvozasidan kirishiga yoki maktab oshxonasida tamoq yeyishiga yo'l qo'yilgan. Xitoy davlat raisi Xi Jinpingning Uyg'ur elidagi 4 kunlik ziyorati boshlangan tunji kuni, ya'ni 27 aprel Qog'iliq noyisida Xitoyga qarshi qanliq voqea yuz bergan. Muxbirimizning yerlik saqchixona va hukumat xodimlaridan egallishicha, voqea Qog'iliq noyisining Jangal eski yezisida bo'lganligi ma'lum. Shu kuni Poskam noyisidan Jangal eski yezisidagi Ko'k Ko'lyar ko'liga beliq tutqili chiqqan 4 nafar Xitoy amaldorining 3 nafari noma'lum kishilar tomonidan pichoqlab o'ldirilib, ko'lga tashlab o'tilgan. Bir nafari qochib qutulgan. Mazkur voqea haqida Xitoy hukumat taratqullari hozirgacha xabar bermadi. Voqeaning dal Xi Jinpingning Uyg'ur eli ziyoratining tunji kunida yuz berishi kuzatuvchilarning diqqatini qo'zg'amoqda. Ataqlıq muzikant və naqshchi Sanabar Tursun başçılığındakı 3 kişilik Uyğur sanat qrupsi 11 may Angliya paytaxti Londonga yetib kelib, G'arbiy Yevropadagi 10 kunlik sanat faoliyatini boshlagan. London bu qitimliq Sanabar Tursun sanat safarining tunji bekiti bo'lib, dushanba kuni kashqurun u London Universiteti Osiyo Afrika institutining teatrxonasida tunji maydon konsertini o'tkazgan. Bu qitimliq Sanabar Tursun G'arbiy Yevropa sanat safarining Londondan keyingi bekiti Parij bo'lib, jami 10 kun davomlashadi ekan va Italiyaning Venetsiya shahrida oxirlashadi ekan. Mazkur faoliyatning asosli mazmuni kasbiy va ilmiy uchur almashtirish, Uyg'ur san'atidan namunlarni ko'rsatish hamda Yevropadagi san'at institutlari o'quvchilariga Uyg'ur naqshi musiqa san'atidan ta'lim berish qatorliqlarni o'z ichiga oldi ekan. Yaqindan buyon Uyg'ur elining janubiy viloyatlaridagi Uyg'ur dehqonlari boshqa yurtga safar qilish uchun 4 xil isbot ko'rsatib, o'zi turishlik joydagi hukumat organlaridan yo'l xati bajarishni talab qilingan. 4 xil isbot elish uchun dehqonlarga cheklangan ishlarni qilmagan va belgilamlarni buzmagan bo'lish, jazoga uchirmagan, tutib turilmagan yoki turmaga kirib qolmagan bo'lish, hamda planliq tug'ut siyosatiga xiloflik qilmagan va ortiq bolalik bo'lmagan bo'lish degandek shartlar qo'yilgan. Safar qilmoqchi bo'lgan kishi shu asosda kanitdan, planliq tug'utni boshqarish ishxonasidan, saqchixonadan va yezilik hukumatdan 4 xil isbot oladi ekan. Ondan ularning sirtqi safar qilishiga yo'l qo'yilib, alohida yo'l xati kesib beriladi ekan. Güzel Nur Hanım 15 may günü radyomiz ziyaretini qabul qilib, maktab doiralarining uqtirish tushirib, eri İlham To'xtining maoshini rasmiy to'xtatganligini va 8 yoshli cho'ng o'g'lining yurak ojizligiga giribdor bo'lganligini bildirdi. Ma'lum bo'lishicha, Beijing shaharlik davlat xavfsizlik idoralarining soqchilari 4 oydan buyon Güzel Nur Hanımning ishiga oldida yetib qo'pib ularni nazorat qilgan. Soqchilarning İlham To'xtini Narsida bolalarning ko'z oldida tutqun qilishi ve 4 aydan buyon koridorda kuzatib turishi bolalarda qo'rqinish kayfiyati tug'dirgan.
Doktorning diagnozdan ma'lum bo'lishicha, cho'ng o'g'ilda ko'rilgan yurak ojizlik kesili uzundan buyon davomlashgan og'ir ro'yi besim sababidan shakllangan ekan. Muhtaram televizor yuqorida Erkin Asiya radiosi to'g'ri televiziyasining haftalik xabarlar programmasini ko'rdinglar. Kelar hafta ko'rishguncha omon bo'lg'aysizlar. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh.